Hurmatli fuqarolar, bugungi zamon talabiga mos ravishda yo'llarda harakatlanish xavfsizligini ta'minlash dolzarb masalalardan biri bo'lib kelmoqda. Ayni kunlarda yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshqa idora tashkilotlarining mas'ul xodimlari bilan hamkorlikda amaldagi yo'l harakati qoidalarini qayta o'rganib chiqmoqdalar. Shu munosabat bilan sizlardan qoidalar, majburiyatlar, tartibga soluvchilar, svetofor moslamalarining ishoralari, yo'l belgilari, yo'l chiziqlarining talablari bo'yicha o'z fikr, mulohaza va takliflaringizni yo'l harakati xavfsizligi xizmatining quyidagi Telegram guruhiga yuborishingiz so'raladi. Yuborilgan taklif, mulohazalar mutaxassislar tomonidan o'rganib chiqilib, ma'qullangandan so'ng inobatga olinadi.